Voy, ertalab ham bo'pti. Xudoga shukur. Ertalab bo'ldi, mana narsalarimni olishim kerak. Stop, stop, stop. Bugun nechi? Bugun. Voy, 1-sentyabr, bugun maktab. Soat ham 7:45 da o'tibdi. Atiga bugun dars bo'lmasligi mumkin. Endi bilmadim tag'in. O'lchab olamiz. Olma, endi mana bu pulni buni qo'yib qo'yib moyni olamiz. To'g'ri, buni bunga, buni bunday, buni bunday qo'yib kattu, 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 kattu. Hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men o'sha Ixtiyor Minecraft. Sizlar bilan bugungi videomizda yangi youtuberman. Короче, YouTube akkauntim ketdi 60talik. Amin bo'ldi yana obunachilar. Xo'p, mashina, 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 mashina kerak. Va mening mashinam такое, qaranglar. Чёткий, такой чёткий. Любовь себя подкулачи моя катапульта. Sekin qo'yamiz endi. Boshqa ilojam yo'q. Endi buni otvoramiz. Mayli. Xo'p. Unda sekin asta maktabga surdik. Kiyinmaganmiz, oddiy kiyimda, Ixtiyor Minecraft kiyimida ketamiz. Sizlar tanimagan Ixtiyor Minecraft kiyimida ketamiz. Ko'rasizlar. Yo'q, tushib ketmay. Tushib ketmay, faqat tushib ketmasligim kerak. Ashya qo'yamiz, bo'ldi. Xo'p. Mana qo'ydik ham. Endi mana bu yoqqa chiqish yo'lagi bo'lishi kerak mana. Ha, bu yerda yangiman, shuning uchun sekin kiramiz. Direktori dadam gaplashgan. Birinchi dars nima ekan? Ona tili. Ona tili dadam aytganlar, xo'p. To'g'ridan chapga burilar ekanmiz. Mana shu. Oppa. Assalomu alaykum siz. Va alaykum assalom. Nima chiqib ketding? Kir uyga. Kir, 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 короче. Oppa. Kirdim. Qolganlar-ku. Sen birinchi bo'lding-ki. Ha, siz. Qalaysiz, yaxshimisiz? Короче, man stulga o'tirishga o'rganman. Shuning uchun bunday qo'yib qo'ysam, mana bu yerda o'tiraman. Nima bu yerda turibsan? Bor o'tir. Hozir siz o'zim. Ey, o'tirmaysan? Yo'q, men o'tirmay ketdim man. Bor yo'qol. Yo'qol deyapman. Yo'qol darsingga, yo'qol darsingga, yo'qol darsingga. Hozir shoshmay tur, seni dabdalang chiqaraman. Ey, sur, sur, sur bu yerdan. Bo'ldi, so'z chiqardim. Nima echki bu? Hamma bitirib bo'lgan-ku, sen qo'ygansan. Ey, ustoz, ey, hazillashma, mayapman. Hazilingiz qursin sizni borib bitta shapat joning jannat deyishadi-yu. Ustoz, siz menga aytasiz-da shu gapni, to'g'rimi? Ha, albatta-da. Xo'p, просто так o'tirarkanmiz-da. Meni uyim bir oromga o'xshaykan, juda g'alati. Oynaga chiqma, kerak, sinib ketadi hozir. Hop, ustoz, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ha, bu juda g'alati ko'rinyapti-da, shuni olib qo'yib o'zimni. O'tirolmayman baribir ham. Nima, direktorga beraman. Har bir partada menda stul bo'lmasin deyman-da. Chiring, chiring, chiring. G'alatimikan qo'ng'irog'inglar? Ha, chiqish bo'ldi, boshqa darsga bor. Bugun dars bo'lmas ekan почти obunachilar, ko'rganingizdek. Xo'p, keyingisi. Xo'p. To'rtdan chapga, undan keyin tepaga chiqarganmiz ikkinchi etajga. Xo'p. Ha, bo'ldi, mana bu o'ng qo'lda ekan. Assalomu alaykum, ustoz, kirsam maylimi? Kirib olding-ku. Ha, yaxshi, ustoz. Mana shu yerga joylasha oling. Nima stulni? Yo'q, siz menga yoqmaydi to'g'risi. Mana bu stulda o'tirish. Shuning uchun. Ha, yaxshi, yaxshi, o'tir. Hamma sinfda nimaga hech kim yo'q? Bitta men o'qiyman. Ha, eng a'lochisi ham san bo'lishing kerak. Ha, yaxshi ustoz. Bitta uni ustiga bitta yutaverma do'stlar. Xudo yutaver. Sizga bitta narsa-da, Minecraft детский o'yinmi? Yo'q, albatta. Nimaga? Ko'p narsa o'rgatadi sizlarga. Minecraft o'ynayman mana. Minecraft o'ynayman, PUBG o'ynamayman, chunki PUBG mani ota-onam yomon deyishgan. PUBGning dastidan bittasi kill qilaman deb ota-onasini o'ldirib qo'ygan. PUBGning ichiga kirib ketsang yomon bo'ladi deyishgan. Shunaqa-da, короче. To'ppa-to'g'ri aytibdi, to'g'ri. Ha, yaxshi-da, ustoz, ko'rasiz. Man Minecraft o'ynab o'tiray. Ha, unda birga o'ynaylik. Давай, let's go. Ustozlar ham Minecraft o'ynar ekan, obunachilar. Ana, qarang, qarang, qarang. Zombi kelyapti. Kiring, kiring, kiring. Ha, ustoz, chiqish bo'ldi. Men Wi-Fi'imni o'chirdim, internetim nima bo'pti, ustoz? Sog' bo'lasiz. Sog' bo'lasiz, ustoz. Men ketdim narigi darsga. Ustoz, bittasi o'ynaysizmi yo qolganlar ham o'ynaydimi? Hamma o'ynaydi. Hammasi bugun dars bo'lmaydi, to'g'rimi? Почти dars bo'lmaydi. Bayram bo'lib ketdi bugun. Shuning uchun bugun hamma bilan Minecraft o'ynayman. Har so'z rahmat sizga Minecraft haqida ma'lumot berganingiz uchun. Endi esa Minecraftdan chiqdik. Telefon qilyaptimi oyim? Alo, assalomu alaykum, dada. Dada? Dadamiz? Oyimmi nomeri lekin. Va alaykum o'g'lim, qalaysan? Yaxshi, rahmat, dada, sizmi? Ha, men. Oyingiz telefon eslatdi. Ha, akang deydi-da. Ha, akam qayoqqadir ketganmidi? Da, akang qayoqqa bitta joyga ketdi. O'shanga oyingkida qotini. Ha, yaxshi. Bordingmi? Da, bordim, maktabdaman. Ha, yaxshi bo'pti. Maktabdan chiqib qo'ng'iroq bor. Xo'p, xo'p, dada. Xo'p, endi kiramiz. Assalomu alaykum, ustoz. Va alaykum assalom. Ha, ustoz, bitta joyga borib kelay. Biroz maktabda aylanib yurish kerak. Ana mani mashinam. Ketdik ko'chaga. Darsda qochamiz. Endi keyin ish ham qidirishimiz kerak. Hali bundan cho'tki nimalar bo'ladi, qismlar chiqadi albatta. Rahmatjonga qoyil qolaman deb borib. Rahmatjonni taniydiganlar bormi? Kommentariyaga yozamiz. Oppa, chiqa oldik obunachilar. Ketdik, kechqurun bo'lyapti. Xo'p. Obbo. Qayerdan yuramiz endi? Yo'q-ma-yo'q. Ketdik, короче. Albatta obuna bo'lib qo'ying, men uyga boray tez. Hozir tushib olishim kerak. Endi sakraymiz. Bunday sakrab. Zombi kelyapti, короче, men uxlashim kerak tezroq. Hammaga xayr, sizlar bilan men o'sha Ixtiyor Minecraft bo'ldim. Hammaga xayr. Bir kunlik kunim o'tdi, mana ketdi.